Xo'jbog'lan nomidan. Bo'ldi aka. Hojilar haqida bitta duo qilib qo'yasiz. Siz ham xo'jbog'lan yoshiga kirib, 70 yoshlarni ko'rib, hojilarga borib, hoji ota, hoji bova bo'lavering. Ular haqiga hoji bova ko'ngildan chiqarib, mana shuni sizga berdilar. Qolsa bitta qizaloqimiz bor. O'sha qizaloqimizga Xudo xolasa buni ertaga bitta chiqarib yuboramiz, inshaalloh Xudo xolasa. Bu operatsiyadan yaqin jinni operatsiyasi o'xshamay qoldi. Anchadan beri pul yig'ib yurdik. Ertaga mana mana shu 100 dollardan chiqarib yuboramiz aka. Do'stlar, patsatsiyadan yaratilgan bu pasport nimasi bir balosi. Mana davlatni yuklashingiz uchun i mana qaraqa dokumentlari, hujjatlari aka. İyi bana borçsuzluk akacağım. Benim ağabey oturuşuz mümkün. Ahmet akacağım. Yaşı etki aldınız mı? Hayırdan geldiniz aka? Ben Novosibirsk. Novosibirsk'den geldiniz. Allah'ın zahmeti. Hayırdan geldiniz aka? Yekaterinburg'dan. Yekaterinburg'dan geldiniz. Hayırlıksız. Tacikistanlı. Tacikistanlı. Şimdi dostlar, en omadlı, en nimeli akamızdı. İkide bilet aldırıp, ham Honda Solaris'ti, ham 50 bin rubl yutgan akamizni davramizga taklif etamiz. Hammani shuni o'rabiz, hammaga nasib qilsin. Allohim hammaga mana shunday mashinalarni, mana shunday sovrinlarni hammamiz kasb-korimizga baraka berib, sog'-salomat musofirlikda yurganimizni eson-omon uyga borish nasib qilsin. Arqada turibdi, Xudo xolasi do'stlar. Bundan keyingi ro'zg'irishlarimizni ham faol bo'lib qatnashib, mana shunday akamizga hammaga omad. Bol, kaç turajlar akajonlar? Tamam, yaqinlashdik. Yaqin kadr olaring. Ketdimi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga Rustam Ali. Yana yangi videolarimizda ko'rishtirganimizdan bog'oyda xursandmiz. Demak do'stlar, mashinalar o'z egalariga topshirish marosidamiz. Albatta akajonlarimiz uzr so'rab qolamiz. Jinni kechga qolib ketdik. Demak, Porsche Cayenne avtomobili, Volkswagen, Honda Solaris avtomobillarni o'z egalariga topshiramiz. Demak, akajonlarim, Volkswagen, Porsche Cayenne avtomobili kim yutgan? Keling akajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon. Omonmisiz akajonim? Tabriklayman aka. Rahmat. Nechta bilet oldingiz? Qayerdan keldingiz? Men O'zbekistondanman, Buxoro viloyatida, Olot tumanidanman. Buxorodan? Ha, Buxorodanman. Bitta bilet olgandim. Aha. Bir oy oldin bergandingiz. Bitta bilet olgandim. Bitta biletga bitta Porsche Cayenne degan mashina chiqdi. Nechinchi bilet nomer? 815-chi. 810. Aka, ko'rsata olasizmi? Ko'rsataman. Bo'ldi. Keling, yaqinroq ko'rsatamiz akalar. 815-chi nomerni olishgan ekan. 815-chi nomer. Cheklar oxiri bilet olishgan va bo'ldi mana. Demak, akajon, marhamat, hozir mashinalar beramiz aka. Kal. Dokumentlari. Dokumentlarni berasizlar. Do'stlar, mana xulosa ikkita ekan kalta. Mana aka. Bitta ikkinchi kalta aka. Mana nimasi? Mana akajon, ikki pasport nimasi, bir balosi. Mana davlatni yuklashingiz uchun i mana qaraqa dokumentlari, hujjatlari akajon. İyi bana borçsuzluk akajon. Bemalol o'tirishingiz mümkün. Rahmat akajon. Rahmat. Hammaga rahmat deb qolaman. Aka Rustamni obunachilari hammaga omad bergan, tashlagan bilet olgan odamlarga rahmat deb qolaman. Rozi bo'linglar bu tashlagan pulingizlardan. Sizlarni hissangizlardan shu mashinalik bo'lib qolamiz. Rahmat kattakon. Qani bo'lsa? Rahmat. Demak, Volkswagen Polo 970-chi nomerdi. Akajon, ishi o'zingizni bilat ekanmi? Yana endi keyin rasmiy ertalab ko'rishganimiz ham so'rashib ko'rdik. Sizga yaxshi yetib oldingiz aka. Qayerdan keldingiz aka? Men Novosibirsk. Novosibirskdan keldingiz. Shu ikkita bilet olgandik siz o'zingizga. Bunga yaxshi niyat qilib, bittasiga Volkswagen Polo chiqib qoldi. Bilet nomeri nechi edi? Bilet nomeri 717 179. Bormi?
Bor bor aka. Mana aka, hammaga omad deb yozganmiz. Ha, hammaga omad deb mana akamiz bilet nomerlari hammaga omad deb bilet olishgan va ikkita bilet olishgan ekan. Mana ikkinchi biletlari va mana cheklari hammasi joy-joyida. Demak, mana akajon, bu dokumentini mana akajon, o'sha nimasi? Dokumentlari. Demirol nima qilasiz unga akajon? Rahmat akajon. Tabrik sizga. Yaxshi kunlaringizga mening akajon. Mayli aka, rahmat. Demirol mashmoshdan sizniki aka. Bemalol nima qilasiz? Sizlarga hammasiga rahmat. Kam pullaringizga rozi bo'linglar. Yaxshi kunlarga ishlataylik. Minaylik mashinani. Hammaga rahmat. Ustam akam kanaliga a'zo bo'linglar. Mana haqqoniy o'yin ekan. Ishondim, mana mashinani olib endi. Rahmat aka sizga ham. Mayli aka, omadingiz bersin aka jonim. 757-chi mashinani kim yutgan? Volkswagen. Ye, keling aka jonim. Chinsa aka jonim. Rahmat. Qayerdan keldingiz aka? Yekaterinburgdan. Yekaterinburgdan keldingiz. Vo, qayerliksiz? Tojikistonlik. Tojikistondan. Tojikistondan. O, yaxshi. Nechta bilet olasiz? 4 ta bilet olganman. 4 ta bilet olasiz. Nechinchi biletingizga chiqdi? 1-chi biletga chiqdi. 1-chi biletingizga chiqdi. Ega, bitta ko'rsatib yuborasiz aka jonim. Oho, 1-chilardan olgansiz ekan-da. O'zingiz bergansiz. Ha, 1-chasi rasmga olib jo'natganmizda. 1-chilardan olishgan ekan, gap bo'lishimga. Ha, rasa chekni noto'g'ri jo'natishgan, oxir to'g'ri jo'natishgan ekan. 1-cheklari mana 3000 rubl ikkita biletga tashishgan ekan. Keyin bitta nomer olib turib, keyin yana mana pul tashishgan ekan, yana 3000 rubl tashishgan ekan. Yana ikkita bilet. Oho. Hayla akajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Muborak bo'lsin akajon. Volkswagen kalti. Mana hujjati, mana nimalari. Mayla akajon, yaxshi kunlaringizga mina akajon. Mayli. Demak, endi do'stlar, eng omadli, eng nimali akamizni ikkita bilet olib turib, ham Honda Solaris'ni, ham 50000 rubl yutgan akamizni davramizga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Siz akajon, omonmisiz? Demak, mashinani o'tkazib yuboramiz. Botetes. İsminiz nima? Botir. Botir aka. Biletda isminiz boshqa joyda, o'g'lingiz. Ibrojon nomi bilan. Ibrojon deb o'lgansiz. Mana akajon kalit. Rahmat. Akajonim, tabriklayman va dokumentlari. Akajon. Tabriklaymiz aka. Rahmat aka. Yaxshi kunlaringizga mining. Xudo xolasa 50000ingizni 15-16 larga tashib beraman. Rahmat. Demak do'stlar, mana 4 ta mashinalarni topshirdik va pul konvert yutganlar. Xudo xolasa 3-4 kun sabr qilib turasizlar. Hammalaringizni pullaringizni o'tkazib beramiz aka joylar. To'g'ri tushunasizlar, jindagina opozitsiya uchun bir yo'q uzr so'rab qolamiz. Demak, mana akalarimiz kelishgan. Xudo xolasa bemalol kelgan akalarimiz ham kelar bir video vaqtida bir mashina yutgan akalarimiz va akalarimiz bilan birga kelgan akalarimiz bemalol kelib aytib o'tinglar. Mana shuncha kishi kelgan, yana uyalganlar orqada turibdi. Xudo xolasi do'stlar, bundan keyingi ro'zg'irlarimizni ham faol bo'lib qatnashib, mana shunday akamizga bu hoji bog'larni nomidan. Bo'ldi akajon. Hojilar haqida bitta duo qilib qo'yasiz. Siz ham hoji bog'larni yoshiga kirib, 70 yoshlarni ko'rib, hojilarga borib, hoji ota, hoji bog'a bo'lavering. Ularni haqiga hoji bog'a ko'ngildan chiqarib, mana shuni sizga berdilar. Qo'ychami, biror nima olib qon chiqarib, yor do'stlar bilan o'tirib bir chiroyli haqlariga duo qilib. Hammani shuni o'rabiz, hammaga nasib qilsin. Allohim hammaga mashinalarni, mashina sovrinlarni hammamiz kasbkorimizga baraka berib, sog'-salomat musofirlikda yurganimizni eson-omon uyga borish nasib qilsin. Allohum amin. Allohga shukr, rahmat. Alloh amin. Alloh xolos. Yaxshi kunlarga minglar hamma. Demak, qarang akajonlar, bunga nima qilmaymiz? Bitta mana to'xtating akajon. Mana shu yerdan aqlay. Mana 100 dollar bir nimamiz bor. Bitta salom ukasi. Mana mana shodalar nima ekan? Mana o'sha hammasi. Xudo xolasa bitta qizaloqimiz bor. O'sha qizaloqimizga xudo xolasa buni ertaga bitta chiqarib yuboramiz inshaalloh xudo xolasa. Bu operatsiyadan yaqin jinni operatsiyasi o'xshamay qoldi. Anchadan beri pul yig'ib yurdik. Ertaga mana mana shu 100 dollarda chiqarib yuboramiz aka jonlar. Do'stlar, podstatsiyadan haqiqatan real narsa bu. Real yutuq mana aka. Real hamma narsa chin ko'ngildan. Addushi. Hammaga omadini bersin. Hamisha period. Realni bor narsa bu. Mayli. Sog' bo'linglar do'stlar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha yana ro'zg'ir ishlarimiz davom etmoqda. Xudo xolsa keyingi ro'zg'ir ishlarimizda yangi mashinalar aka jonlarim. Qani bo'lmasa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda, kelgusi finallarimizda va shunday mashina topshirishlarda ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Hamma o'z do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.